Bu pul yetmaydi, xotin. Balki haligi sigirni sotarsiz, a? Esing joyidami? Sigiri pulni qo'shganimiz bilan baribir yetmaydi. Keyin sigiri sutdan nevarlarni ichib turibdi-ku. Ular nasibasini qirqib hajga boramizmi? Ha, balki kimdandir bir qarz olarmiz. Ey xotin, necha marta aytdim, qarz olib hajga borib bo'lmaydi. Dam olish kuni bolalarni chaqiramiz hammasini. Bolalarimiz yordam berishadi. Ha. Allohim, chiroyli duo qilishlarni bilmayman. Lekin duolarim qalbimdan, yuragimdan chiqyapti. O'zingdan boshqa madadkorimiz, o'zingdan boshqa rahmdilimiz yo'q. Hamma narsa o'zingning qo'lingda, Allohim. O'zing to'g'ri yo'l ko'rsat. Yo'lingdan adashtirmagin. Ikki dunyomizni o'zing obod qilgin, Allohim. Ilohim. Allohim, gunohkor bandalarning gunohlarini o'zing kechirgin. O'zing madadkor bo'l, Allohim. Amin. Allohu akbar. Hammasi yaxshi bo'ladi.